Assalomu alaykum. Bizning Bag'dodimiz bozori. Sizlarga gullarni chiroyli qilib tanishtirib ketaman. Kalatoya gullarimiz, ayol baxtimiz, agronomiya gullarimiz, anturlar, manzara gullarimiz, gardenalar, dekabr gullarimiz. Abror Jamol qancha beryapsiz? 100 mingdan. Kalonxoya gullarimiz. Bularchi Abrorjon? 10 mingdan. Mandarin. Mandarin sotdingizmi? Sotdingizmi? Necha pul deyapsiz? 280? Video olyapsiz? Mana qancha? Xizmatimiz kichkinalarimiz 30 mingdan. Guzmaniyamiz 100 ming. Mana gardena gullarimiz oppoq. Imperator gullarimiz. Mana anjurimiz kichkinalari bor ekan. Bular necha pul deyapsiz? 90. Ha? 90? Bularchi? Mana chaqimchi gullarimiz. O'ta chiroyli ekan. Necha pul deyapsiz buni? 25 mingdan. Zo'r narx. Zo'r narx ekan. O'ta go'zal. Bunisi chiroyli agavalarimiz bor ekan. Agavalar qancha ekan? Agavalarda 25 ming. Assalomu alaykum tog'ajon. Olyapsizmi, charchamang. Gulni olmay qo'yaveraymi biznikilar? Iya. Nima demang, mana zimningiz qancha edi? Mana zimniy gullarimiz. Tog'a necha pul beryapsiz? Arzon berasan siz? Bu nimanichi? Zo'r, mana 30 mingdan. Bu kattasi qancha berasiz? Endi deyapmiz endi komissiyaga. 150 ming. O'ta katta. Ey, bu dollar gullarni chiroyligini qarang. Ha, shu 15 ming. Belgisi 20 ming, nargisi 10 ming. Mola 15 beryapsizmi? Ha, arzon. Mola 10 ming. Ha. 5 mingligi ham bor o'zi. Mana zo'r narx beryapsiz ekan 15 ming. Arzon. Nasibaxon opajon qani? Mana kalonxoya gullarimiz chiroylilari bor ekan. Bu opamni o'zi ham chiroyli, gullari ham chiroyli. Mana pushti. Necha puli bu? 20 ming. Mana azaliya puli. Geralar 20 mingdanmi? Allah yaxshi. Chiroyli gul. Biz Bag'dodda gullar ancha arzon. Hech yerda bundan narxda bermaydi. Shamshotlar. Tufaklar bor, turidan. Mana lolamiz chiroylimi? Ay, bu lola o'ta go'zal. Necha pul? Jarxon? 20 ming berdi. 20 ming? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bular uchtaliklar O'zinglar bilan charchamang. 3 ga bo'lsangiz bo'ladi. Bu yakkaliklarini 35 qilib beryapman. 40 deyapsiz, 35 qilib beryapman. Gardenizalar necha pul? 25 ming. 25 mingdan. Zo'r, arzon. Sizlar bir kanal ochmayman. Xafa bo'lmaysizlar, shunaqa esi yo'q nimalarimiz ham bor. Mana bugun berlar necha pul? 30 ming. 30 mingdan. Mana Kamila gullarimiz kichkinalari. Hozir hayitga buni sovg'a qilib berishyapti. Kelaverasizlar. Kim vaqtroq kelsa olib qoladi. Kech qolganlarga yo'q. Pulini berib, a? Mana shu Xudoyorxon ukam hozir ehson qilib beryapti. Qora shahzodalar 10 mingdan. Xudoyari qilaveradi. O'ta unli odamlar. Qo'li ochiqda bu ukamni rosa. Qancha ekan u nima qora shahzodalar? Hı? Qora shahzodalar. Zamyamiz eng kattasi. Marg'uba, mana nechi pul mana zamya? 120 ming. 320 ming. Zo'r. Buni nechi pul deyapti o'zingiz? Mana ma, a? O'ta chiroyli, a shu. Gullarimiz. Sheferalar. Shu bizning bog'da gul bozorimiz bo'ladi. Bu meni joyim. Kamila gullarimiz oz qoldi. Gullarimiz yengillab qoldi ancha. Tuvaklar turidan bor. Mana bu yerda yer gullarimiz bor mana. Bular ham yengillab qoldi, tugab qoldi. Sovuq kechasi hamma muzlab qoldi. Rashida hamon nechi pul? 30 ming sizga. Zo'r. Yaxshi bo'lib ketadimi u yo? Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'ling.